Kamaz samosval so'raganlarga Surxondaryoda DNO'dan Kamaz samosval sotiladi. Uyda yotgan Kamaz samosval 1993 yil. Kamazmisan Kamaz. Videorolik davomida ko'rib o'tamiz. Pulini albatta kelishtirib beradi aka. Kamaz samosval Ramaz 2-talik. Qo'sh Rama ekan. Qo'sh Rama deylar ekan. 2-talik Rama deyapti aka. Barchaga yangi salom, sizlar bilan Surxon media hamda Surxon tovus kanali. Bugungi loyihamiz ko'rib turibsizlar, Kamaz samosval sotiladi, uydan sotiladi. Adres Surxondaryoda Deno Kalilindan. Xo'p, Kamaz samosval uydan sotiladi, uyda yotgan Kamaz samosval sotiladi. Hozir narxlari bilan, Kamaz yili bilan tanishtiramiz. 1993 yil Kamaz samosval. Xo'p, Deno Kalilinda bir akaning uyida turibdi. Kamazni old balonlari yangi. Xo'p, orqadan ham 2 ta balonni yangi turibdi. Bir 6 ta balonlar sal charchagan. Shu Kamaz sotamiz deb uyga yotgan dizelni, akkumulyatori yangi turibdi deyapti. Yangi akkumulyatorni qo'yib minib ketasizlar. Kamaz bir kalit deyapti akamiz. Motorlar, hamma taraf korobkalar yaxshi deyapti. Xo'p, mana akkumulyator joyi. Xo'p, samosval, vozdichli bochkalari uyda yotgan Kamaz samosval. Xo'p, salon ichida ham bir ko'rsatay sizlarga. Hozir eshik qulfida. Mana balonlar ustidan yopib qo'yganiga kabinani ustlarqana chodirlarni olib sizlarga bir ko'rsatyapmiz. Spalnilik, mana ke changi bilan turibdi Kamaz. Anchadan beri yotgan deyapti, 1 yil davomida yotgan Kamaz. Har choy yoqib yoqib qo'ygan, polilar qilingan spalnilik. Xullas 1993 yil Kamaz sotiladi. Xo'p, mana ke kardonlari, g'ib zakoni turibdi. Bu tarafda prosta kamera, bu tarafda yo'q. Orqada 2 ta ruchka kamerasi bor. Xo'p, mana shunday Kamaz. Mana balonlar charchigan, dami ham pasaygan. Mana unsal yaxshiroq, bu yillar ham holati mana shunday. Bu balonlar almashadi baribir. O'g'on odam almashtirib, qumga, yukka, mo'ljallab, bir nima deydi, kraska o'rib, xullas texot qilinadi hozirroq. Xo'p, mana orqada ruchnay kameralar bor, mana orqa tarafi. Kuzatuvlarda misol uchun hozirroq ishlov bo'lishi mumkin. Endi egasi aytgan narxdan kelishtirib beramiz, narxini ham so'rab, telefon nomer bilan qoldiramiz orqa taraflari. Xo'p, mana ikkita balon yaxshi ekan, zo'r ekan. Xullas 4 ta baloni zo'r, 6 ta balonlari charchigan Kamaz mana shunday. Endi pulini kelishtirib beradi. Adres Denoda Kamaz Kalilinda. Mana ristorlari, mana salarkasining baki, ichida salarkasi ham bor. Xo'p. Mana bakda 20 tadan salarkasi bor. Filtrlari, silindrlari, xullas motorlar zo'r deyapti, korobka ham. Mashina yotgan mashina sotamiz deyapti. Oladigan odamlar bo'lsa, bog'lanasizlar. Xo'p, mana eshiklari. Xo'p, salon ichlari ham beshni. Mana shunday Kamaz sotiladi a'zolarimiz. Oldi balonlari. Xo'p, aka bu Kamaz nechi pul deyapsiz endi yotgan Kamazni? 100 million deyapsiz. 100 million aka baho qo'yapti, endi oladigan odam kelishtirib beradi. Endi 100 million degan bilan naqdsani bermaysiz. Kelib mashinani ko'rib, akkumulyatorni qo'yib yoqib, haydab ko'rib, yurak ursa savdo qilasizlar. 100 million aka baho qo'yapti, ekrandagi nomerga bog'lanasizlar, albatta kelishtirib beradi. Mana shunday Kamaz hozirroq rasodlari bor. Endi qilib olib, bemalol qum toshga mo'ljallab haydashingiz mumkin. Kamaz olaman deganlar bo'lsa, marhamat, aka nomerlarga bog'lanasizlar, albatta Kamazni kelishtirib beradi. Adres Surxondaryoda Deno Kalilin. Kalilin qayer aka? Xolchor. Qayer? Xolchor. Kalilin Xolchor? Xolchor mahallasida ekan, mana shu yerda ekan Kamaz. Aka telefon nomerini ayting. 97-lik 698 338 335 335 nomerga bog'lanasizlar, albatta Kamazni kelishtirib beradi aka.